Hammaga salom. Zarban Perot TV o'z kanali. Bugun men sizlarga to'tiqush olayotganda qanaqa to'tiqush olish kerak, qatiga qarab, nimasiga qarab olish kerakligini o'rgatib o'taman. Ko'pchilik bilmaydi. Bozorga borib, qaysini olsam ekan, bu yaxshimi ekan? Ulqamas bekan olsam deb o'ylanib qoladi. Shuni hozir azini ma'lumot berib o'tmoqchiman. Chunki ko'pchilik bilmasdan kasal to'tini olib qo'yadi. Keyin nimaga bu ko'p emayapti deb savol berishadi. To'tiqush ko'payish uchun nara moda ham sog'lom bo'lish kerak. Bo'lsa ko'paymaydi. Mana mana shu moda erta yoki kechga tuxum qo'yadi. Bozorga borib to'tiqush talayotganda birinchi bo'lib oyog'iga e'tibor berish kerak. Oyog'i sho'ralanmaganmi? Yaxshimi? Birinchi navbatda oyog'iga e'tibor beriladi, keyin qanotlariga, keyin yirikligiga va eng muhimi sog'lom bo'lish kerak. Bir xil qushlar bozorda xurpayib turadi. Uyga olib kelsam xurpayib turadi, bozorda ham xurpayib turadi. Uncha ko'p harakat qilmaydi. Shunaqa qushlar yo kasal bo'ladi, yo o'zi harakat qilgisi kelmaydi. Bozorda ham har xil qushlar bor. Bu qushning nomi Valnisti. Eng oddiy to'tilardan biri. Eng tez ko'payadigani ham shu, lekin bir xilda. Shu qushni ham ko'paytira olishmaydi. Nima mening qushim ko'paymayapti deb juda ko'p savol berishadi. Ko'payishi uchun birinchi navbatda nar bilan moda sog'lom bo'lishi kerak. Keyin ikkovi ham 6 oylikdan o'tgan bo'lishi kerak, chunki to'tiqushlar 6 oylikda Valnisti turi 6 oyda ko'payishga tayyor bo'ladi. Nar bilan moda tayyor bo'lsa, keyin modaga dublonka yoqsa, nar modani ko'ndira olsa, любой пара ko'payib ketadi. Menda hozir ko'p, mabda maladoy ham bor bolalari. Ana pastdagi chex bolasi, uni ota-onasi chex. Hali ularni ham ko'rsataman. Menda hammasi ko'payadi. Gelmaganda. Bularga non dondan tashqari, don bilan suvdan tashqari non, o't, yana qaynatilgan tuxum, qizil sabzilar berib turish kerak. Bularga vitamin kerak. Agarda ko'paytirish niyatingiz bo'lsa, ko'proq vitamin beringlar. Zoo magazinga borsanglar, agar zoo magazin uyingizga yaqin bo'lsa, shu yerda ham vitaminlar sotadi. Shunaqa vitaminlardan berib tursanglar, organizmi ko'payishga tayyor bo'lgan paytda o'zi ko'payib ketadi. Uni endi majburlab ko'paytirib bo'lmaydi. Xohlagan paytda ko'payib, xohlagan paytda ko'paymasdan ketishi ham mumkin. Iloji boricha bozordan olayotganda kasalmi yo'qmi shunisiga qaranglar. Chunki bir xil odamlar bor, kasal to'tini ulqomasidan oldin uydan olib chiqib sotib yuboradi. Nimaga sotib yotdi?
Çünkü kasal, o'lib qolmasdan oldin sotib olish kerak. Endi men sizlarga aql o'rgatmoqchi emasman-u, bilmaganligi o'rgatib qo'yaman. Chunki men ham necha marta aldanib qo'yganman shunaqa qilib. O'zim 8 yil to't qush boqib. Ko'paymasdan, mana endi ko'payapti. Ko'paytirish oson emas. Nimaga menda ko'paymagan? Chunki men 2 ta dona, 4 ta dona boqqanman. Keyin bir tavakkal qilib 10 ta maladoy olib, 1 yilcha boqdim. Mana endi ko'payib ketyapti. Ana moda ham tuxum qo'yadi. Keyin mash moda tuxum qo'yadi. Ko'pchilik bo'lsa, ana non, sabzi tuxumlar bersangiz, talashi bir bovdan ko'rib yeydi. Agar bitta ikkita dona par boqsangiz, unda yeyish sal qiyinroq bo'ladi. Yegis kelsangiz, yegis kelmasa yemaydi. Shunaqa. Ko'pchilik bo'lsa, bitta narsa qo'ysangiz, bittasi yeyishni boshlasa, keyingisi ham qiziqib kelib yeyaveradi. Mana iniga tosh ham solib qo'yganman. O'shandan tumshug'ini o'tkirlab turishadi. Eng muhimi shu bozordan olayotganda sog'lommi yo'qmi shunisiga qaranglar. Sog'lom bo'lmagan to'ti hech qachon ko'paymaydi. Uni tuzatib, unga dorilar sarflab, uni tuzatganingizcha, undan ko'ra bitta sog'lom boshqa to'ti olib qo'ygan yaxshi. Ko'paytirishga ko'proq olganlarni maslahat beraman. 10 ta olsangiz tezroq ko'payib ketadi. Mana 2 3 par olganimda ko'paymagan. 10 ta to'ti olganimda hammasi ko'payib ketdi. Bular hammasi tayyor. Ko'payapti-da. Men maladoy. Anuchi ham maladoy. Bu videoni chiqarishimdan maqsad bozorda ko'pchilik adashadi to't qush olayotganda. Chunki bozorda juda ham ko'p bo'ladi to't qush. Qaysi birini olsammikin, men buni olsammikin deb o'ylanib turganlar bo'ladi. Kasalini arzonroqqa sotib olishi ham mumkin-da bozorchilar aldab. Bir xil odamlar to't qush ko'payishi bilan uje maladoy bu yoqqa chiqdimi, ovqat yeyish hali o'rganmasdan turib bozorga olib chiqib sotib olishadi. Keyin uni xaridorlar sotib olib olib kelib uyiga olib kelib don yedirishsa yemaydi, yeyishni bilmaydi hali, ota-onasi o'rgatmagan. Shuning uchun unaqa ochib chiqishi bilan bu yoqqa chiqdimi uje olib chiqib sotib olish kerak emas. Oldin don yeyishni o'rgansin, bir oycha uyda boqib, keyin olib chiqib ishonch hosil qilgandan keyin sotish kerak. Bir xilda endi o'lib qolishi mumkin deb sotib yuboradi. Men endi sizlarga aql o'rgatmoqchi emasman. Yana bozorchilarni ham yomonlamoqchi emasman. Просто rostini aytaman. Qarab olinglar bozordan. O'z tayyorlari qimmatroq bo'ladi. Qimmatroq bo'lsa ham ozgina boqsangiz zoti ko'payadi. Unda ham boqishni bilsa ko'payadi. Hammaga rahmat, shu videoni vaqtingizni ajratib tomosha qilganingiz uchun. Men kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Agar gaplarim to'g'ri bo'lsa va video sizga yoqqan bo'lsa, videoga like bosing. Agarda yoqmagan bo'lsa, dislike bosing. Va o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Savollar bo'lsa ham kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Hammaga xayr. Shu bilan videoyim tugadi.